To'qayev Rossiya va Ukrainani yarashtirishga tayyorligini aytdi. Qozog'iston Rossiya va Ukrainani mojaroni hal qilish uchun umumiy til topishga chaqiradi va kerak bo'lsa, u vositachi sifatida yordam qo'lini cho'zishga tayyor bu haqda Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev ma'lum qildi. Bizning pozitsiyamiz davlatimiz xavfsizligi, suvereniteti va hududiy yaxlitligini ta'minlashning keskin zaruratdan kelib chiqish kerak. 2010 yilda Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti sammitiga mezbonlik qilgan davlat sifatida biz Yevrosiyo xavfsizligining yashirilmasligi tamoyilida qat'iy turibmiz bu haqda. 10 fevral kuni Moskvaga tashrifim chog'ida ham aytgandim degan u. Afsuski bunday bo'lmadi. Minsk kelishuvlari qog'ozda qolib, Ukraina hududida harbiy amaliyotlar olib borildi. Biz har ikki davlatni muzokaralar stolida umumiy til topishga va kelishuvga erishishga chaqiramiz. Qozog'iston o'z navbatida agar zarur bo'lsa har qanday yordam, jumladan vositachilik xizmatlarini ko'rsatishga tayyor degan davlat rahbari. Iqtisodiyot uchun halokatli zarba. AQSh Putinning urush uchun yiqqan terganini bloklab qo'ydi. AQSh Moliya vazirligi Rossiya Markaziy banki milliy farovonlik jamg'armasi va Rossiya Moliya vazirligi bilan operatsiyalarni taqiqladi. Bu haqda AQSh Moliya idorasi saytida e'lon qilindi. Amerikaning Markaziy bank va MFG'ga qarshi sanksiyalari ularni AQShdagi yoki dollardagi aktivlarga kirish huquqidan mahrum qiladi. Moliya vazirligiga ko'ra, SWIFT tizimidan uzilishi kerak bo'lgan Rossiya banklari ro'yxati hali ham ishlab chiqilmoqda. Qo'shma Shtatlar shuningdek Rossiya to'g'ridan-to'g'ri investitsiya jamg'armasi va uning rahbari Kirill Dmitriyevga qarshi ham sanksiyalar kiritdi. Reuters agentligi tahlilchilari bu cheklovlarni Rossiya iqtisodiyoti uchun halokatli zarba deb baholagan. Bizning maqsadimiz agar prezident Putin Ukrainaga bostirib kirishni davom ettirishga qaror qilsa, Rossiya iqtisodiyotini tanazzulga uchratishdir va bizda bu yana davom ettirish uchun vositalar bor degan Oq uyning yuqori martabali mulozimi Reuters agentligiga. Oq uy vakili prezident Putinning urush uchun yiqqan mablag'i 630 milliard dollarga baholanayotganini aytib, bu pullardan foydalana olmasa befoyda ekanini ta'kidlagan. Norvegiya 70 yillik siyosatni bekor qilib Ukrainaga qurol jo'natadi. Norvegiya hukumati Rossiya agressiyasidan himoyalanishi uchun Ukrainaga qurol jo'natadi. Gap 2000 dona M72 tanki qarshi ssenariyada haqida ketmoqda bu haqda. Norvegiya hukumatining bayonotida aytiladi. Bu qaror Norvegiyaning 1950 yillardan beri amalda bo'lgan urush holatida yoki qurolli to'qnashuv xavfi ostidagi NATOga a'zo bo'lmagan mamlakatlarga qurol yetkazib bermaslik siyosatini bekor qiladi. Norvegiya harbiy texnika eksporti bo'yicha qat'iy siyosat yuritadi. Biroq Ukraina hozir favqulodda vaziyatlarga duch kelmoqda degan bosh vazir Jonas Gahr Støre. Biz Rossiyadan xom neft importini to'liq taqiqlash niyatimiz borligini e'lon qilamiz. Bu sanoat prezident Putin va uning oligarxlariga katta foyda keltirgan degan Trudeau. Shoygu Ukrainadagi harbiy operatsiya qachon tugashini aytdi. Rossiya armiyasi o'z maqsadlariga erishgunga qadar Ukrainada maxsus harbiy operatsiyani davom ettiradi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi mudofa vaziri armiya generali Sergey Shoygu ma'lum qilgan. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari guruhi belgilangan maqsadlarga erishilgunga qadar maxsus harbiy operatsiyani davom ettiradi, deydi Shoygu 1 mart kuni bo'lib o'tgan konferensiya chog'ida. Uning qayd etishicha, Rossiyani g'arbning harbiy tahdiddan himoya qilish Ukrainadagi maxsus operatsiyaning asosiy vazifasidir, deydi mudofa vazirligi rahbari. Biz uchun asosiysi Ukraina xalqidan mamlakatimizga qarshi kurashda foydalanishga urinayotgan g'arb davlatlari tomonidan Rossiya Federatsiyasini harbiy tahdiddan himoya qilishdir, deydi u. Zelenskiy Rossiya bilan muzokaralar natijasini ochiqladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Kiyev Moskva bilan muzokaralarda hali kerakli natijani olmaganini, Ukraina rasmiylari delegatsiya qaytib kelib muzokara jarayonini tahlil qilgandan so'ng muzokaralarning ikkinchi bosqichiga o'tish haqida qaror qabul qilishini aytdi. Ukraina rahbarining murojaati aks etgan video uning idorasining Telegram kanaliga joylashtirildi. Hozircha biz xohlagan natijaga erisha olmadik, deydi Zelenskiy Belarusda bo'lib o'tgan Rossiya bilan muzokaralarga ishora qilib. Rossiya o'z pozitsiyalarini e'lon qildi. Urushni tugatish uchun bizdan kontrpunktlar yangradi. Biz ba'zi signallarni oldik. Delegatsiya Kiyevga qaytib kelgach, biz eshitganlarimizni tahlil qilamiz va keyin muzokaralarning ikkinchi bosqichiga qanday o'tishni belgilaymiz, deydi u. Biz buni 30 yildan beri kutdik va men Yevropa Ittifoqi arizasini imzoladim. Ariza allaqachon Bryusselga yetkazilgan, imzolanishini kutmoqdamiz. Vaqt keldi, degan Ukraina prezidenti. Ukrainadagi mojaro g'arb siyosatining oqibati Lukashenko. Ukrainadagi mojaro g'arbning o'z manfaatlarini o'ylab boshqalar xavfsizligiga zarar yetkazishga qaratilgan siyosatining bevosita natijasi bu haqda Belarus fuqarosi Aleksandr Lukashenko ta'kidladi. Mavjud vaziyat afsuski g'arbning o'z manfaatlarini o'ylab boshqalarning xavfsizligiga zarar yetkazishga qaratilgan siyosatining bevosita natijasi bo'ldi, degan Lukashenko respublika xavfsizlik kengashi yig'ilishida. Biz bu borada zarur yordam ko'rsatishga tayyor edik, biroq bizning taklifimiz e'tiborga olinmadi, degan Lukashenko.
Zelenskiy dunyoni Rossiyaning hujumini Ukrainaga nisbatan terror deb tan olishga chaqirdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Xarkovdagi ozodlik maydonining o'qqa tutilishi natijasida 20 ga yaqin odam yaralangani va bir qancha binolar vayron bo'lgani haqida gapirdi. Xarkov Yevropadagi eng katta hududga qanotli raketa zarbasi. Ozodlik maydoni o'nlab qurbonlar va erkinlikning narxi bu Ukraina xalqining tongidir dedi Zelenskiy ertalabki video murojaatda. Uning so'zlariga ko'ra, hujum Rossiya-Ukraina chegarasidan 40 km va Xarkovdan 70 km uzoqlikda joylashgan Rossiyaning Belgorod shahrida bo'lgan. Ukrainaning Xarkov va Rossiyaning Belgorod doim yaqin shaharlar bo'lgan. Ko'p jihatdan hatto ular orasidagi chegara shartli edi, faqat xaritalarda, ammo aniq narsa ruhda emas. Endi hammasi o'zgardi. Belgoroddan Xarkovga urilgan qanotli raketadan keyin ozodlik maydoniga tushgan raketa Xarkovning yuzidir dedi prezident. Davlat rahbari bu nafaqat harbiy jinoyat, balki terrorchilik harakati ekanligini ta'kidladi. Bu shaharga qarshi terror, Xarkovga qarshi terror, Ukrainaga qarshi terror. Maydonda harbiy nishon yo'q edi, Xarkovning raketa artilleriyasidan zarba berilgan turar joylarda bo'lgani kabi. Markaziy maydonga raketa ochiq yashirilmagan terror. Hech kim kechirmaydi. Hech kim unutmaydi. Xarkovga qilingan bu hujum harbiy jinoyat. Rossiya Federatsiyasining davlat terrorizmidir. Ochig'i bu rasmiy bo'lishi kerak, deydi Ukraina rahbari. Dunyo energetika gigantlari Rossiya bozorini tark etmoqda. Ukrainada sodir bo'layotgan voqealar tufayli Rossiyaga qarshi qattiq sanksiyalar fonida Rossiya Federatsiyasining energetika sohasiga katta sarmoya kiritgan bir qator g'arb kompaniyalari Rossiya bozoridan sarmoyalarni olib chiqish rejasini muhokama qila boshladi. BP va Shell Rossiyada investitsiya rejalaridan voz kechishni e'lon qilgandan so'ng ko'plab mutaxassislar boshqa energiya gigantlarining reaksiyasiga e'tibor qaratdi. AQSh va Yevropa ittifoqining cheklovlari Rossiyaning neft va gaz sohalariga bevosita ta'sir qilmaydi. Bu daromadlar Rossiya davlat byudjetining asosiy daromad manbalarini tashkil qiladi, chunki Yevropaning gaz va neftga bo'lgan ehtiyojining 40% Rossiya Federatsiyasi tomonidan qoplanadi. Shunga qaramay, Rossiyada 30 yildan ortiq faoliyat yuritayotgan g'arb kompaniyalari bu mamlakatdagi sarmoyaviy va hamkorlik rejalarini qayta ko'rib chiqishini e'lon qila boshladi. Bizga yanada ko'proq qurol kerak. Kuliba Blinken bilan suhbatda talablarini aytdi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuliba AQSh davlat kotibi Antoniy Blinken bilan telefon orqali muloqot qildi. Davlat kotibi Vashingtonning Ukrainani qo'llab-quvvatlashda davom etishdagi qat'iyligini ta'kidladi, deb yozdi Kuliba ijtimoiy tarmoqda. Ukraina diplomatiyasi rahbari Ukrainaning tinchlikka intilishini qayd etgan. Ammo biz Rossiya Federatsiyasi tomonidan hujumga uchragan bir paytda bizga ko'proq sanksiyalar va qurollar kerak, dedi vazir.